kilo vaznda O'zbekiston chempioni Koba. Koba hozirgi kunda Liga Aziyada bu ham yarim finalda xudo xolisa. Ay молодец Koba. Krasavchik. Bu ham afsonaviy Balkanskiy piratni navarasi bo'ladi. Koba degan o'g'lining o'g'li. Ay молодец. Ay молодец. Juda kuchli, qadrli obunachilar. Juda kuchli. Xudo xolisa bu ham O'zbekistonga o'zini oltin medallari bilan kirib keladi Qozog'istondan xudo xolisa. Ha, Koba? Ay молодец deparsan. Ay krasavchik. Ay молодец Koba. Ay молодец. Ko'stemasin, formasi zo'r. Soat ekan mana shu okamizni mana shularni hammasini kontrol qiladigan, necha yildan beri juda ham bo'ri-bosarlarni tilini zo'r tushunadigan inson mana okamiz. Hammasini juda yaxshi biladilar. Nafas olishidan tortib mana bu yosh-a bu. Bay. Naqam? Bu piratskiy bu. Ke. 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 2 yosh. Ay krasavchik. Ay молодец. Bular ham ko'rim yeyaptimi deymani soat aka? Laqabi nima? Pirat bu ham. Pirat Balkanskiy liniyasidan bu ham mana. Молодец patsam, молодец. Hozir ikkinchi etajda ham zo'rlari bor, hozir ko'rsatamiz. Qadrli obunachilar ketdi. Mana O'zbekistonda bo'ri-bosarlarga shunaqa sharoit qilgan odamlarga rahmat. Mana qadrli obunachilar, bu bo'ri-bosarimiz yaqinda Ozarbayjon Respublikasidan keldi mana. Xudo xolisa bu ham o'ta og'ir vaznda test sinovlarida qatnashadi. Keyingi yilgi bu ham yosh kuchuk. Juda ham kelishgan, formalari juda ham uzun. Hurmatli operator hozir yaqinroqdan olib ko'rsatadilar mana. Ke. Mana ko'rib turganinglardek Kaspiy dengizi bo'yida yurib o'sgan kuchuklar mana bular. Mana juda ham formasi xudo xolisa zo'r. Ey krasavchik. Mana buni sherigi birga yurib katta bo'lgan bular. Ke.